Vadim Abramovga e'tibor qaratdik. Ochig'ini aytaman, Eldor aka, avvalgi uchrashuv, ya'ni Toshkentda bo'lib o'tgan Yamanga qarshi o'yindan oldingi matbuot anjumanida men Vadim Abramovni qaysidir ma'noda tanimagandim, chunki o'ziga yarasha jiddiylik bor edi Vadim Abramovda. Chunki bunday deyishimga va bunga e'tibor berishimga sabab barchamiz yaxshi bilamizki, Abramov oti dastlabki daqiqalardan Hamdamovning to'pni yuqoridan jarimadan yetkazib berayotganligini ko'rmoqdamiz. Yaxshi vaziyat yuzaga kelishi mumkin, ammo darvozabon to'pni ushlab olishga kitni e'lon qilganda ko'pchilikni hayron qoldirgan edi. Mezbonlarning birinchi hujumi 3 daqiqa haqida ham xabarlar tarqalgan edi va uning maydonga tushishi mavhumligicha qolayotgan bir pallada 1 soat, 1 yarim soat ilgari tark etgan. Hozir Eldor Shomurodov jarimadan kirib boryapti. Eldorning chap oyog'i zarbasi emas, balki pasini ko'rdik. Javod Mashariy zarba. Afsuski, birinchi urinish imkoniyat bo'lgani yo'q. Imkoniyat bo'ldi aslida, lekin darvozabon ha, boshni ushlaydigan holat. Jaloliddin Mashobni ochish uchun juda ham yorqin vaziyatga ega bo'lmoqdamiz. Mezbonlarga qarshi o'yinda safarda o'ldi. Inshot. Oho! Hozir Eldor qaytardimi yoki to'p? Menimcha burchak to'pi belgilangan shekilda ustunga tekkanligi bor gap. Bugun terma jamoa qarshi rasmiy o'yinlarda va 11 yil oldin Rauf Inilyev boshqargan paytida terma jamoada, mana shu terma jamoada fol bor, fol bor sariqchi. Folning o'zi bilan hozirlar Ahmedovni shaxsan o'sha Qatarga urgan golini juda yaxshi eslayman. Darvozabon uchun o'ta murakkab trajektoriya bera olgandi. Mana shunga o'xshash nuqta edi o'shanda Toshkentdagi Bunyodkor stadionida. Hozir esa ko'ramiz, jolli devor o'rnatildi. U yerda Hamdamov bor. Biznikilardan orqaroqda esa Islom To'xtaxo'jayevni ko'rmoqdamiz. Hamdamov ketdi. Masharipov o'tib ketdi, Odil Ahmedovga qoldirdi. Ahmedovning zarbasi jonli devordan o'tdi. Qatarga golni bekor eslamadim. O'shanga o'xshash zarba, o'shanga o'xshash gol. Uchrashuvning 15-chi daqiqasida hisob ochildi. Bilasizmi, bir narsaga e'tibor qilib tanqid qilmoqchi bo'lib turgan edim. Biznikilar qo'ying endi yutib turibmiz, tanqid qilmaylik. Biznikilar o'sha jarima to'pini tepayotgan pallada bir-birlarini tushunish qiyinroq bo'ladi dedi. Hozir Jalol o'tib ketdi. Pauzaga e'tibor qiling. Bu nima chalg'itish? Chalg'itish deganda tezkorlik aslida kuzatiladi. To'g'risi mana shu fikr menda ham o'tgan. Chalg'itdimi, chalg'itdi, tezroq tepa qol degan fikr bo'ldi. Nega endi to'xtab qoldi degan savol tug'ilayotgan edi. Yaxshi. Demak, hisobni ochishga muvaffaq bo'ldik. 15-chi daqiqa, Odilovga chekinish kerak. Ahmedovning Singapur terma jamoasida bitta narsani ko'rmoqdamiz. Hozir tezlikning imkoniyatini boy berish mumkin. Islom To'xtaxo'jayev muvozanatni yo'qotdi, lekin o'rnidan turdi. Va hujum davom etmoqdayu Farrux Sayfiyev qaytib keldi. Mana endi aytmoqchi edim, Eldorga ahamiyat bering deb, to'g'ri xolisona baho beraylik, chunki odatda markaziy himoyachilar tezlik borasida maqtana olish qaytardi. Qarshi hujum boshlamoqdamiz. Sanjar Qodirqulov yaxshi, Qodir Masharipov to'pni o'tkazib yubordi. Qodirqulov tezlik davom ettirmoqda. Eldor Shomurodov markazda, sariq ko'rsatilish shart endi. Pas to'pni to'xtatib qoladi, hujum davom etadi. Mana qarang, o'sha bosim hujum davom ettirishimiz mumkin. Eldor Shomurodov. Endi o'z uyi, tabiiyki muvozanatni o'yinda hisobda bo'lmasa ham o'yinda tikkandik. Sayfiyev oldinga o'tishga muvaffaq bo'ldi. To'pdan qutulish kerak. Berib yubor, zarba va o'zi yo'llashga qaror qildi. Darvozabon qiyinchilik bilan to'pni qaytarib qolmoqda. Yaxshi himoyachi bo'lsa-da, o'sha tajovuzkor hujumlari orqali Nol Ahmedov qanotga to'p ko'chirildi. Alijonovning uzatmasi, yaxshi imkoniyat va Doston Hamdamov. Alijonov hujumga o'tayotgan paytida qanot to'laligicha birdaniga boyiga holat. To'p hujumchilarga o'ylab o'tirilmasdan tepib yubormoqda va ularning tezligiga ahamiyat berilyapti xolos. Lekin Rustam Ashurmatov hozir yonma-yon ta'qib qila oldi. Katta farqni sezdim 11 yil avvalgi tarkib va bugungi tarkib o'rtasida. Farrux Sayfiyev to'pni qo'li bilan o'ynamadi deb qaror qabul qildi. Bu esa mahalliy muxlislarga ma'qul kelmayapti kerak deb o'ylayman. Sayfiyev to'pni qaytardi. To'p darvoza tomon o'tkazishga harakat qilyapti, urinmoqda, lekin juda katta bosim deb aytmagan bo'lardim. Endi mezbon jamoa barvo oldinga qarab yurishga intiladi, lekin afsus, birinchi taym yakunida Ehson Fandi hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lyapti. Ushbu yigit bir ko'rinishi. Ha, bu yerda pozitsiyani qo'ldan boy berdi. Eldor aka, endi aytayotgandim, juda katta bosim yo'q bizda deb aytayotgandim. Ajoyib pas va
bosh bilan zarba. Mana bu yerda darvozabon uchun qulay bo'ldi. Muhammad Isman. Jaloliddin Masharipov to'pni qiyinchilik bo'lsa-da qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Farrux to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Mana Eldorning holati va gol! Mana birgina vaziyat amalga oshirildi. Aynan mana shu holatning o'zida Singapurlik himoya chizig'i vakillari Shomurodovni bo'sh qoldirdi. Oxir-oqibatda esa bu ish amalga oshdi. 51 daqiqa hisob o'zgarmoqda. Aytdim-ku, baribir yana bitta gol ko'ramiz kamida deb. Lekin to'g'risi Eldorga bir narsani aytib o'tgan bo'lardim. Terma jamoamiz yana gol urishiga men shubha qilmagandim. Ammo bitta qo'pol xato natijasida ochkoni qo'ldan boy berishimiz bu boshqa masala. Terma jamoamiz hujum chizig'ida oldingi chiziqda quvnoqlik bor. Bir-birini tushuna olish, hamjihatlik va ismingizdan boya Masharipov birga bir chiqib olganda bir tomoni yaxshi, biz vaziyatga ega bo'lmoqdamiz. Boshqa tomoni imkoniyatlarni ko'kka sovurish, sen urmasang senga urishadi degan narsa bor deb aytib o'tgan Otabek Shukurov almashtirildi, uning o'rniga 8-chi raqamda tezda o'rnidan turdi, o'yin boshlab yuborishyapti. Hamdamov, Shomurodov bir-birini yaxshi tushuna oladigan o'yinchilar, penalti ishlash ham mumkin. Yiqita deb o'yladi menimcha. Lekin o'yin davom etadi. Markazga pas, Masharipov, Hamdamov. Sanjar to'pni yana markazga yetkazib bermoqda. Ustam. To'p yo'nalishi raqib futbolchisi tomon qaratilganligi ma'lum bo'ldi. Odil Ahmetov va sariq kartochka ko'rsatilish kerak bu yerda. Kiyimidan tortib ataylab yiqitib tashlanyapti. Tutatib to'pni olib qo'yish va buni juda yaxshi uddalaydi. Bu futbolchining mahoratidan ma'lumot beradi, lekin hozircha u o'z o'yinini ko'rsata olmayapti. Eldor Shomurodov. Yettirik bo'lish kerak. Mayli, boriga shukr qilamiz, boriga qanoat qilamiz. Hozir Jalolga to'pni yetkazib bermoqda. To'g'risi, hozir mana shu palada Masharipovning ajoyib texnikasi bor. Aytgandek, o'yinning ikkinchi taymi. Ahmedov va Shomurodov bu to'pga yeta oladimi? Yetishga muvaffaq bo'ldi. Zarba kerak! Va! Yana imkoniyat bor. Davom ettirish kerak. Hamdamovdan zarba. Yo'q. Mana bu yerda menimcha hozir Hamdamov shotdi. Shoshdi. Qarang, 8-chi raqamiga Aliboyev pasta ochildi. Eldor. Boya aytgan edi, imkoniyatlardan foydalanmaslikni plan o'sha rejasini bajarib bo'ldi deb. Lekin yana bitta bor ekan. Murodov kelyapti degan narsadan keyin biroz shoshmishoshanlik ham yuzaga kelishi mumkin. Undaydi. Odil Ahmedov raqibni ushlab qoldi. Bu esa yetarli. Adashish emas. Odil bemalol e'tiroz bildirayotganining sababi, Odil bu hakam bilan shaxsan ham tanish. Ancha uzoq, lekin 23-chi raqamdagi futbolchi qoyil kerak. Alijonov zarba yo'llashga imkon berdi. Menimcha birinchi ikkinchi taymdagi dastlabki zarba. Aniq zarba. Nuqtai nazardan aytib o'tyapman. Ham imkon bermaslik zarur. Hojakmir Alijonov jarima maydoniga kirib borayotgan paytida faqatgina burchak zarbalarda peshqadam bo'lishga muvaffaq bo'lamiz. Va qolaversa Saudiya bilan Falastin o'rtasida kechayotgan uchrashuv natijasi ham anchagina muhim bo'ldi. Eldor o'yin tomonda. Aliboyev sekinlashdi, atrofga qarab oldi. Bu yerda yordamga yetib kelyapti Aliboyev, yo'nalish ochib oldi. O'yindan tashqari holat yo'q. Yo'q. Ur, ur. Bo'ldi, bu nuqta endi. Bo'lakan mana. Ajoyib xatti-harakat, o'ylangan kombinatsiya va bu yerda Aliboyevning sayi harakati tahsinga loyiq bo'ldi. Bir qarashda Sardor Mirzayevga to'p uzatib yuboradigandek tuyuldi va bunga hattoki himoyachilar ham ishondi, ammo markazda turgan asosiy raqibni esdan chiqardi. Bu asosiy raqib Eldor Shomurodov edi. Mana vaziyat. Aliboyevga ahamiyat bering. Juda ham to'g'ri o'yladi. Juda ham bir lahza pauza ushladi va bilasiz, Sardor Mirzayev yetib kelgani ham foyda bo'ldi. Mirzayev chap tomondan hujumga qo'shilyaptimi? Chalg'itdi. Qarang, Aliboyev ro'parasida turgan o'yinchilar Mirzayevga qarab yurishni boshladi. Aliboyev esa o'rtadagi bo'shliqdan foydalanib, birga bir chiqarib yubordi. Birinchi taymda esingizdan 1-0 hisobda oldinda borayotganingizda, shaxsan men ishonaman, kamida yana bitta gol bo'ladi deb aytgandim-ku. Va to'g'ri tan olaylik, biroz xotirjamlikka berildik. Bizning yuzimizga tarsaki kelib tushdi. O'sha tarsaki vaqtida bo'ldi ham. Ikkinchi taymda mutlaqo raqiblarga hech qanday imkon qoldirilmadi. O'yin borasida. Ha, Singapur o'z uyida o'ynagandan keyin o'yinning taymning qaysidir qismida baribir biroz oldinga yuradi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Ammo birinchi taym yakuniga o'xshash holatda o'tkazib yubormadi. Sergeyev maydonga tushdi Hamdamovning o'rniga. Bo'ldi endi. Hozir guruhda birinchi o'ringa ko'tarilib oldik.
keling yaxshi niyat baribir bu bilan hozir baravar ravishda o'tayotgan Falastin Singapur Falastin Saudiya Arabistoni bahsida durang natija qayd etiladigan bo'lsa biz 6 ochko bilan 1 Saudiya Arabiston 5 ochko bilan 2-chi o'rinda bo'ladi. Va keyingi 2 o'yinni o'z uyimizda o'tkazadigan bo'lsak tasavvur qilasiz 12 ochko bilan qanchalik oldinga chiqib ketishimiz mumkin. Bularning barchasi faqat taxminlar. Kimdir aytishi mumkin, "Ha, bunchalik hali oldinga ketmay, ammo hammasi niyatga bog'liq." Hammasi niyatga bog'liq. Yaxshi niyat bilan qanchalik niyatni katta qiladigan bo'lsak, berishamiz nasib etsa. Xuddi shunday, qadrli futbol muxlislari, sport telekanalini kuzatishda davom eting. Jahon chempionati saralash bahslari, boshqa terma jamoalar ishtirokidagi o'yinlar namoyish etilish ehtimoli bizda mavjud. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang deb qolamiz. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Ushbu uchrashuvni sizning e'tiboringizga sharhlovchilar Dilshodbek To'xtabek hamda men